Usta hapshikalar ochiq qilinadimi? Usta mana bu joylarini teshib qo'yibsiz. Teshmasdan qilsa bo'lmaydimi? Ham родной bo'ladi, ham yangi linolin bo'ladi. Usta chekasini kesmasa bo'lmaydimi? Yangi родной poliyni kesib tashlash jalka emasmi yangi mashinani? Yo'q, jalka emas. O'sha o'rganib ketganmiz. Hamma ustalar shunaqa kesib tashlaydimi? Hamma ustalarni bilmadik, o'zimiz kesib tashlaymiz. Usta qaychingiz kuzovga qirib qo'ymaydimi? Yo'q, nima xavotir olmayapti. Usta mana joylarni kesasizmi? Kesiladi. Usta to'chni yaxshi qo'yib berasiz-da. O'rtasini kesib tashladingizmi? Ha, Endi yirtilib ketmaydimi yog'ida? mana unday bo'ladi. Shunda yaxshi bo'ladi usta. Yog'idan teshsangiz shoki ajralib ketib qolmaydimi? Yo'q. Buni boshida tekshirsangiz oson emasmidi? Yo'q, boshqa deb tushunadi. Usta bu material yaxshi materialmi? Yo'q, material. Shkolda momentlarida g'ijimlari bor ekanda, ular ketadimi? Ketadi. Pachkada shunaqa g'ijim bo'lib qolganda. Ikki oyda bo'shab ketmaydimi usta? Yo'q, yaxshi topilgan. Usta bu ruchkalarni qo'yasizmi? Sinmaydimi? Bor edi.